Andijon shahrimizning premium mahallalaridan biri bo'lgan Qoratut hududidan luxury 4 qavatli xonadonga tashrif buyurganmiz. Marhamat, xonadonimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. بصراحة بكل صراحة أنا مغرم بعينيك السود، غلاوة وحلاوة والشوق اللي ملوش. Ushbu muhtasham hamda fayzli xonadonimiz neoklassik hamda high-tech uslubi mujassamligida ta'mirlangan bo'lib, har bir qavatida oyoq osti isitish tizimi bilan jihozlangan. Ushbu xonadonimiz yer maydoni 2 sotikni tashkil qiladi. 2 sotikka 4 qavatni joylashtirilgan. Shunday go'zal xonadonni niyat qilgan do'stlarimizga yuborib qo'ying. Ushbu fayzli xonadonimizni manzillarini qaytarib o'taman. Andijon shahri, Qoratut hududi, mo'ljal Oqlaylak to'yxonasi yonidan kirganda. Shunaqangi fayzli xonadonimizga xonadon egalari tomonidan 180 ming ozgina kam bor deb narx aytilmoqda. Batafsil ma'lumot olish uchun ekran ostida xonadon egalari raqamlarini qoldirdik. Doimgidek Andijon uylari bilan oling, soting va baraka toping.